Do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoligim vizit bo'ladi. Nima haqida? Mana ko'p turganingiz bu yerda mana 1.5 litrli kola. 1.5 litrli kola. Oleg Reinberg deb 1.5 litrli kola ichgan ekan. Men Oleg Reinberg debga vizit qilmoqchiman. Oleg Reinberg deb men 1.5 litrli kola ichmoqchiman. Bu sizga atvet videolik. Qani bo'lmasa videolik boshlaymiz. Mana Adhamjon aka, mana yaqin olib ko'r, mana ko'rmanglar, mana ochilmagan qopqog'i, mana hech qanday suv emas. Hozir ko'z oldingizni ochaman. Marhamat. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, o'ylagandirsiz, nimaga bu unchalik ko'p kelmadi? Chunki men ochitganda sal qishitirib olib, shunga ko'p kelmadi, bo'lmasa menga omad. Xudo xolasa do'stlar, bu kolani bir ichishda ichaman. Qani ketdik. Juda gazlagan to'g'risi. Oyxonam ishib ketdi. Sizlarga men tavsiya qilaman. Bunday bir videoni tayyorlashni albatta vizib, shunchaki nima bir. Ozgina qoldi. Xudo xolasa yana ichishda tugataman. Mana do'stlar, ko'ryapsiz juda ahvolimda. Terlab ketdim ichkincha. Mana do'stlar, mana yaqin topib ko'rdik. 1.5 litr kola. Tugatdim. Oliy Reinberg deb bu sizga vizit. Mana do'stlar, albatta videoni yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalga obuna bo'ling. Siz bilan Jahongir Jamoliddinov bo'ldi.